Assalomu alaykum, karatu obunachilar. Mana hozir 2020-yil, 2019-yil Mercedes-larda nimasiga keldim. Mana bu yerda tagiga akkumulyator qo'yib qo'yibdi, farlarini yoqib chiroyli qilib. Balon razmerlari. Hozirda men salondaman. Balon razmerlarini aytib o'tkazay. Boshida 245 ga 45 R18 ekan. Juda bir zo'r stildagi, mana ko'rayotgan bo'lsangiz 2019-10 oyda chiqqan. Hamma yo'qlari, elektropaket, elektrozerkla, в общем, mashina в общем klass ekan. Ichida o'tirib osha qilib ko'ryapman. Undan keyin 2020-yil chiqqan mashinalarni mana belarini ko'rsatib qo'yay. Arzon mashina ko'rsatyapsan, qimmatidan ko'rsat deganiga mana salonga keldim. Ham benzin, ham solyarkaga yuray ekan. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, ishlar ko'rsatib qo'y dedim. Arqa zadnyutlari, gullishtirlari ikkita. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, sensorlari bor, kameralari hamma yo'g'i bor. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, bularda hozir S-class uchun, S-class 3 xildan bor ekan. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, menda bir xil, ikkinchi xili va uchinchi xili. Uchalasi lekin bir xil pozitsiyada chiqqan ekan, bir xil otkichga ega ekan. Endi keyin E-class 220 deb qo'yib ko'rib turganingizdek, mana buni Mercedes balonlarini ko'rsatib o'tib ketaman. Bu ham asha 245 ga 45 R18 deb qo'yib ko'rinayotgan bo'lsa, xo'sh, mana ko'rinayotgan bo'lsa, ko'rib turganingizda orqada istadigan sidinlari bor. Hamda aynak tushirib chiqaradiganlari, kolonkalari ham o'ziga yarasha. Mana ko'rayotganingizda orqada sidina taylarida nimalari va yumshoq sidinalar, bo'lishim zo'r ekan. Endi buni yilini ko'rsatib o'tib ketaman. Mana 2019-yil 12-oyda chiqqan. Pastda 2020-yil yil chiqqan mashina kilosi 2 tonnayu 100 ekan. Mana ko'rganingizda elektropaket, massajni sidinalar o'zi yotadi. Mana oldiga o'tirib ko'ramiz. Xo'sh, mana ko'rayotganingizda 260 ga bosadi. Avtomat korobka. Avtomat korobkasini ham ko'ryapsiz. Juda ham kichkina. Va bu yerda bir chiroyliqina yonib turadigan nimalari bor ekan, farlari. Arqa lyuk hamma yo'qi bor. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, menda eshik qulflanib ochilib yopiladiganlari, podstakanlik, xullas hamma yo'g'idan bor ekan. Endi oldidan ko'rsatib qo'y. Diskalarim de ekan. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, oldi farasini ko'rsatib qo'y. Ko'rinayotgan bo'lsa shu. Endi bu Mercedes kelamiz. Так, ko'rinayotgan bo'lsa arqa balonlarini kerakgan bo'lsanglar, juda ham bir tonki ekan, juda diskalari ham juda ham zo'r ekan. Xo'sh, arqa stoplaridan boshlab yonbosh sensorlari ham ishlaydi, mana ko'rib turganingizdek. Gullishtiri buni ham ikkitalik. Ko'rinayotgan bo'lsa turbo deb qo'yadimi? S-class 300 ekan. Xo'sh. Kelganingizda mana aynagi bunday ochiladi. Qanday manzarada turganimni ko'rsatib qo'yay sizlarga. Polni elektropaket, elektrozerka kolonkalari va yilini ko'rsatib qo'yaychi. Yili 2019-10 oyda chiqqan ekan. Mashina bir juda ham bir chiroyli, juda ham zo'r. Xullas yashagisi kelyapti. Mana ichida o'tiribman. Ko'rib turganingizdek, bu yerda shamol haydaydiganlari, istadigan hamma yo'qlari puntli ekan, to'g'risi uni tushunmay qolasiz. Soat turibdi bu yerda. Bu yerda o'zi nimasi chiqadi? Ochiladi bu yerda narsalari. Avtomat korobka bu yerda. Xullas umuman boshqa dunyoda. Mana bu yerda ham chiroyliqina bir nimasi bor ekan. Lux
arka bagajları özü açılayken hulas men bilmeganimni sorab aytaman bunday qilib bering bunday qilib bering deb. Bular narxlarini keyin tushuntirib o'tib ketaman. Xo'sh. Mana ko'rib turganingizdek meriga Mercedes Benz deb yozib qo'ygan. Mashina juda ham zo'r. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. Pat farliklari qanday chiroyli turganini qarang. Xullas mana shunaqa men Mercedes nimasidaman firmasida hozirda shu yerda chap qo'lda 3 ta, 4 ta, 5, 6, 7 ta. 7 ta mashina bor. Mana bu Mercedes S-Class bu ham. Mercedes S-Class ko'rib turibsiz. Tumaniklari, farliklari qanday yonib turibdi. Balonlari 100% top toza. Hali buni hech kim minmagan. Xo'sh, uni ochib ko'rganingizda, ko'rib turganingizda jigarrang tusda bir chiroyli shuni ham bir chiroyli ekan. Bu ichiga o'tirsangiz уже bo'ldi-da. Bir marta hatto bu ichida bir marta o'tirsangiz ham dunyoda o'zingizni baxtiyor his qilasiz. Mana men o'zim o'tirdim. Ichini yopdim. Mana ko'rib turganingizda dovush tashqaridan musiqa o'ylayapti, lekin eshitilmayapti menga. Tushunyapsizmi? Mana ko'ryapsiz. Daje hech narsasi olinmagan. Xullas mana orqasini qarang. Ikkita tan nimasi bor? Lyukchi arqa o'tiradigan nimalari, sidinalari, xullas hamma yo'g'i zo'r. Ko'rib turganingizdek, yili. Buni ham yili. 2020 yil 1 oyda chiqqan ekan, bu yil. Bu yil chiqqan, ko'rib turganingizdek, bu ham benzin salarkaga yuradi, 2 xil quyi nimalarga yuradi. Mana ko'rib turganingizdek, Mercedes E450 xullas ancha-muncha modellarini bilmayotgan bo'lsam, bilganlar bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Bu mashina manaqa edi aka, bu mashina manaqa edi deb yozasizlar mumkin. Mana endi hammaga yoqqan E-Class Black qora rangdagini ko'rsataman. Bu ham juda ham bir o'ziga yarasha chiroyli mashina ekan. Xo'sh, 225 45 R18 ekan. Bu ham juda ham zo'r mashina ekan mana ko'rib turganingizdek. Menda chiroyli bir sidinalarni qo'yib qo'yibdi. Shu yerda o'tirdik, gaplashdik, hisoblashdik. Xullas pullarini hozir E-Class pullarini o'zim montaj qilayotgandami, ustiga chiqartirib qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, balonlari, hamma yo'qlari hozirda men shu yerdaman. Ana birodarlar, sizlarga aytganlar qilib mana shunaqa yerlarga ham keldim. Mana arzon mashina chiqaraverasan deganinglarga mana qimmat mashina ham ko'rsatib qo'yaman. 2019 11 oyda chiqqan ekan. Ko'rib turganingizdek, tormoz bilan gazli bor, elektropaket, elektrozerkala va multirol. Multirol degani bu o'sha roldan boshqaraverasiz. Va ujunda o'tirdim, shunaqa mazza qilyapman, ishonavering. Shunaqa zo'r ekan, endi qo'yaverasiz. Sidinalari o'zi joylashib, rol o'zi tushib chiqib 260 ga bosadi bu ham. Bu yerda soqot, поворотники yo'lda ketayotganingizda anonsini bitta bosib qo'ysangiz, o'zi rol bir xilda ushlab ketaveradi. Rolni ushlamasangiz ham bo'laveradi bunda. Avtomat korobka ko'rib turganingizdek, elektropaket, elektrozerkala xullas hammasidan bor ekan. Knopkalik mana ko'ryapsiz. Juda ham bir o'ziga meda ustilari ham ko'rinyapti, to'g'risi. Juda ham zo'r ekan. Mana ko'rib turganingizdek Mercedes E-Class. Eshigi ham yopiladi. Ichiga o'tirsangiz umuman bilinmaydi hech narsa. Hamda mana kirganingizda Samsung nimani oldida, hozirda bu magazinda adresini so'raganlar bo'lsa, men bemalol chiqarib jo'natoraman. Xo'sh, oxirgi mashinaga keldi yozmerdi. A-Class deb yozib qo'yibdi. A220 ekan. Buni sensorlari bor ekan menda, ko'rinib turganingizdek, qizil stoplari, hamma yo'qlari, поворотниклари. Xullas, juda ham zo'r mashina ekan. Orqasini ko'rsatganimda mana ko'rib turganingizdek, bu abishniroqi degan bu yerda istadigan, sizning istadiganlar yo'q ekan. Xo'p, men kirganda elektropaket, elektrozerkala, xullas sidinasi ham spartani sidin ekan. O'zi spartani mashinaligi uchun ko'rib turganingizdek, xullas Mercedes Benz monitorlarini ko'ryapsiz, tepalari yonadi o'zini o'zi.
yılını kursat ötkütece. Yılını kursat ötkütsem. Hazır. Bunu tagi deyken doğrusu. Ooo ne görünüyordukken bu ise. 2020 yıl birinci ayda çıkan hakem ya. Bula şun balıldı. Ot buradalar. Moşinalar. Bu yapılmasıyken. Bana şu Mercedes honası geldik. Mercedesler de kursattım. A-Class, E-Class, Plus maşiken buradalar. Mide oturup bemalol çay pay içip, kofe mofe içip maşını olmasızam kelib bir menga o'xshab dam olib ketsangiz bo'ladi. Xullas, muzikalar chiqyapti, muzikaga ham bir nima qilib qo'yamiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, E-Class. Birodarlar, mana 3 ta Mercedes turibdi. 3 ta Mercedes o'rtasidagi bittasini ko'rsataman narxini. 2020 yil 2019-10 oyda chiqqan mashina edi. Mana E-Class 220 degan narxi 74 million 400 000 ekan. 74 million 400 000. Bu yerda oq Mercedes mana unga keladigan bo'lsak, mana ko'rinayotganimiz oldi. Mana Bunun narxi 69 million 200 000 ekan. 69 million 200 000. Bunun narxi 74 million, buniki 64 million. Juda ham qimmat. Xullas, hamma Mercedesda narxlari ham yerda yozilib turibdi. Oldilarida bor ekan. Xullas, juda ham zo'r mashina ekan. Mana mana bu Mercedesda narxini ko'rsatib o'tib ketdi-da. 87 million. Hammasidan qimmat ekan mana. E-Class 300'li degani mana 87 milyonu 700 bin ekan xullas. Mana ko'rib turganingizdek Mercedes E-Class hammasi bor mana. Xullas, hammasining narxi bor ekan. Mana ko'rib turganingizdek juda ham bir salqin joy ekan. To'g'risi eshikka chiqib kelmay qoldi. Nimagaki juda ham salqin joy. Hamma yoq ozoqda, mazza qilasiz. Mana 102 million ekan. 102 million 600 000 ekan mana Mercedes. Mana eng qimmati shu ekan. Boya salafanni ko'rdingiz, o'tirib ko'rgandim. Mana ko'rib turganingizdek Mercedes saloni. Mana yerda ko'rib turasiz, o'zimiz yog'ochlardan ke zo'r qilib sijina qo'yibdi, juda ham zo'r. Mana bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha birodarlar, endi o'tirib bir kofe ichib, keyin uyga ketib qolsam yaxshi bo'lardi. Keyingi videolarda görüşünce özlerde ihtiyat kılıyorlar. Sağ buluyorlar, salamat buluyorlar. Like köpüre basıyorlar. Keyingi kaysa maşina çıkaradigan zavod, yani maşina salonuna kaysa salonuna barışma etseyler. Çünkü karab, like kancha köpüse, çünkü yaxshi boraveramiz. Sağ buluyorlar, salamat buluyorlar. Selamun aleyküm.